Keyin shu bilan anaqa qildimda, qaytib keling dedilar ekanda. Vaqtinglar bo'lmadi. Ha, borolmadim qaytib. Yaxshi bo'lib qolgansizlar-da, Ha, yaxshi может. bo'ldim, keyin shu bilan esimdan chiqib ketdi, yaxshi yuruvdim. Hozir kiraman. Necha yil bo'ldi va qanaqasi? Ya, oyi boshi, o'rtasi, oxiri. Ha, anaqa yo'q, ro'zani oxirgi kunlari to'g'ri kelib, 20 Sistit bo'lmayapsizlar? Ko'ngil aynishlar. Qolgandim. Ha, sistit ham bo'lib turibdi. 5-6 oy. Так, demak, hozir УЗИ da qilib olamiz va kresloda ko'ramiz, mayli? Og'rib bo'layotgan hisobiga матка ni, vaginani ko'ramiz, почка и мочевой пузырь ni ko'ramiz сразу. Suv ichganmiz, yorish boshlanayotganga o'xshayapti, lekin aniq sariq tana ko'rmadim, o'shaning uchun ham tavakkal qilolmayman. Aytganlarisi qildim. Уже qilib yuboramiz. Dushanba kuni agar chiqsa, man уже sizlarni jo'nataman, mabodo turmush o'rtog'inglarga yetib.